Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudida 16-aprel kuni bir guruh dindorlar ustidan mahkama jarayoni davom etgan. Unda er-xotin Muhammad Rashidov va Go'zal To'xtaxo'jayeva hamda Nasiba Uzoqova va uning qizi Umida Uzoqova va o'g'illari Muhammad Amin Abdurahmonov ustidan mahkama davom etyapti. Ularning ichida Go'zal To'xtaxo'jayeva O'zbekiston Respublikasi konstitutsion tuzumiga tajovuz qilishda ayblangan. Qolgan ishtirokchilarga esa O'zbekistonda taqiqlangan Hizbut Tahrir oqimiga aloqadorlikda va unga a'zolikda aybi qo'yilgan. Sud jarayonini Go'zal To'xtaxo'jayevaning opasi Dildora Azamova tinglovchi sifatida kuzatgan. Dildora opa, sud qanday boshlandi? Ayblanayotganlar o'z aybini tan olishdimi? Sud jarayonida prokuror Isoqov ayblovni o'qib berdi. Hammasiga qo'yilayotgan ayblar statyalarini hammasini o'qib berdi. Sinim To'xtaxo'jayeva Go'zal va boshqalar ham birorta qo'yilayotgan aybni hammasi tuhmat deb birontasiga iqror bo'lishgani yo'q. Ya'ni singlingizga nisbatan O'zbekiston Respublikasi konstitutsion tuzumiga tajovuz qilish aybi qo'yilyapti. Biror bir dalil isbot aytilyaptimi? Ya'ni singlingiz nima deb rad qildi bu ayblovlarni? Aytdiki, men dedi, 2003 yil turmushga chiqqanman. 2003 yil turmushga chiqqanimdan keyin o'sha farzandli bo'ldim dedi. Men dedi, biror marta bir ko'chaga chiqib ularni qo'yayotgan ayblaridagi birorta ayb qiladigan holatda mani bo'sh vaqtim ham bo'lmagan. Buni sababi mani turmush o'rtog'im Rashidov Muhammad epilepsiya kasallari bo'lgan dedi. Qaynanam dedi, muqaddam vafot etib ketganlar, ular ham dedi kurort kasal bilan kasallangan bo'lganlar, injiq bo'lib qolganlar o'sha paytda sonlari bo'lmaganligi uchun va o'zini qo'lida chaqalog'i bo'lgan, o'zi 18 yashargina bo'lgan. 18 yoshligida u qanaqa qilib butun masalan Toshkentni boshqarishligi yo bunaqa ishlarni bunaqa faoliyat olib borishligi umuman mumkin emas. O'shalarni hammasini gapirib rad javobini qildi, man bunaqa ishlarni qilmaganman degan javoblarni qildi, rad javobini qildi ularni. 2004 yil bo'yicha anaqa sizga ko'rsatmalar bor dedi, o'sha bo'yicha ko'rsatma berganlarni sanab o'tdi. Endi ularni tanimaydi, bittasini taniyman, qolganlarni tanimayman dedi. Ya'ni singlingizga nisbatan yana bir ayblov qo'yilgan, unda nima deyilyapti? Ya'ni nima degan ayb qo'yilyapti bu bo'yicha? 2017 yil 3 noyabr kuni Minor masjidida dedi varaqa tarqalgan, 14 betli varaqa tarqatilgan dedi. Keyin yana nimani Gulbozor masjidida ham dedi varaqa tarqatilgan dedi. Shu aybi qo'yyapti Sinimga, u varaqani olib borib berganmish. Keyin o'sha Sinim man dedi tergov jarayonida dedi bizani shu birinchi tergovchimiz dedi Rahmonov Solihga man bu narsani aytgan edim, hozir u ham qamoqda o'tiribdi dedi. U dedi Solih dedi mani отпечатканimni olishinglarni so'rayman, mayli qani solishtiringlar, o'sha varaqalarda mani отпечаткан bo'lishi kerak, u konvertga solingan ekan, u konvertda ham mani отпечаткан bo'lishi kerak degandi. Buni отпечатканlarini tekshirishganda отпечатканlar chiqmagan, o'sha qora salafanda kaftini отпечаткасi bor degan javob qilishgan ekan. O'shaning uchun yana talab qildi bu, man dedi uyga bormaganman dedi, varaqa tarqatmaganman dedi. Keyin ikkita guvoh olib kelishgan, bunga yuzlashtirishgan. U ikkita guvoh ham kirib kelib birinchi yo'q bo'lmas edi deb turib, keyin yana qaytadan kirgizganda bunga показания bergan. Endi buni yuzlashtiruv chog'ida yoniga yana ikkita ayol, boshqa ayolni qo'yishibdi. Negaki u показания berganda o'rangan ayol bo'lgan, qo'limga varaqa bergan degan показаниyani bergani uchun bu ro'molda bo'lgani bilan yonidagi ikkitasi boshqa qo'ygan. Endi bu ham sud jarayonida aytdiki, nega yonimga yana manga o'xshash shunaqa bo'yi baland deyapti, bular oppoqqina deyapti, shunaqa manga o'xshash ayollarni qo'ymadida yonimga boshqalarni qo'ydi dedi sud jarayonida. Bular biladi o'rangan deb turuvdimi, to'g'ri bular mani ko'rsatdi dedi, yoki dedi manga nomer o'xshatib qo'ygan edi yoki mani nomerimni aytishdi, mana shuni taniysan deb aytdi bular. Bu bo'layotgan narsalarni hammasi uyushtirilgan. Bu shu yuzida anaqa shu tirtig'i bor, o'zini oti familiyasini bilmaymiz, SMBda ishlaydigan o'shani uyushtirgan nimasi, nima shu uyushtirgan bu narsani specialni odamlarni o'zini odamlarni olib kirgan mani yonimga degan gapni gapirdi. Demak, bugun sudda Go'zal To'xtaxo'jayevaning turmush o'rtog'i Muhammad Rashidov ham ko'rsatma bergan. Muhammad Rashidov nima dedi? Endi Muhammad Rashidov ham gapirganlarida bularni hammasini
g'arat qildilar, ya'ni ularni qo'yayotgan aybi hammasi tuhmat dedilar. Mani o'zi olib ketganligini sababi uyga tintuvga keldi 16 noyabr 2017 yilda tintuvga keldi. Tintuv o'tkazganda uyimizdan hech narsa chiqqan yo'q. Shu ayolingni xususida tintuv o'tkazamiz deb Rashidov Muhammadni olib ketgan. Qo'l qo'yib kelasiz qog'ozga deb olib ketib, shu bilan kaltaklashgan 16 noyabr kuni qiynoqqa solgandan keyin 15 sutka ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Muhammad Rashidovga hozir qanday ayb qo'yilyapti? Rashidov Muhammadga 2008 yilda 2 kishini da'vat qilgan degan aybi qo'yishgan. Ya'ni bu aybni ular u odamlarni tanimaganlar, shu 5 kishini yonlariga qo'yib, nima ko'rsatishgan, ishini ochib turib ko'rsatishgan. Ya'ni tanishtiruv bo'lgan, hali o'shini stavka qilmagandek, ishidan tanishtirgan, ya'ni mana Rashidov Muhammad deb ko'rsatib tanishtirishgan ikkita odamga. Bu ikkita odam kim bo'lgan bular? Qayerdan kelgan bu odamlar? Ular bu ikki kishi anaqadan zonadan olib keltirilgan odamlar ekan. Bugungi kunda hozirgi paytda qamoqxonada o'tirgan mahkumlar bo'lgandek, mahkumlarni zonadan olib keltirilgan ekan. Ularga ishini tegidan shundoq ko'rsatgan, qaysi nomerda Rashidov Muhammad turganligini, shu nima bilan bularni pokazaniyasi 2008 yili da'vat qildi degan pokazaniyasi Rashidov Muhammadga prokurorga borib sanksiya olingan qamoqchilarga ma'muriy javobgarlikdan keyin nimadan keyin o'sha Rahmonov Solih degan tergovchi o'sha tergov jarayonida yana qaytadan ikkita odamni chaqirgan, shu mahkumlarni chaqirganda bittasi shundoq kirib, yo'q bumidi, bo'lmasmidi qilib ikkilanib gapirganda video kameraga olishayotgan ekan, yo to'xtat video kamerani, mana shu to'xtatgin, boshqatdan kiradi degan, chunki odam ham o'zi ikkilangan o'sha dokumentni berishlikka, u odam qaytib chiqib borishgan, boshqatdan olamiz video kameraga deb ikkinchi marta shundoq kirib kelib, mana Rashidov Rashidov Muhammadovdan da'vat qilgan edi degan pokazaniyani bergan. Shu bo'yicha hozir bularga 244 qo'yyapti. 2008 yilda da'vat qilganmishdi, da'vat qilgan ekanlar, o'shanga Rashidov Muhammadov dedilarki, man dedilar 2003 yilda dedilar qamalib, shartli nima bilan ozodlikka chiqib ketgan edim. Sud zalidan dedilar. Endi o'shanda chiqib ketganimdan biri, man o'sha uchta turganman, qora ro'yxatda turganman. Har oy qora ro'yxatda turganlar bilan suhbatlanmadi. Ro'yxatga chiqib, har doim bilan suhbatdan o'tkazgan. 2008 yilda agar haqiqatdan ham man shunaqa ularni da'vat qilgan bo'lsam, shu paytgacha meni qo'yib qo'yishmasdi-yu deb sudga shu gaplarni gapirdilar. Nega 2008 yilda bo'lmasa, man olib ketmadi qamashga. Hech qanaqa bunaqa gaplar bo'lmagan, bular hammasi tuhmat dedilar. Sud jarayoni payshanba kuni 19 aprel kuni soat 11 da davom etishi ma'lum qilingan.